Assalomu alaykum, O'zbekiston достойный мужик lar, yaxshimisizlar? Mana Goltukamni so'radinglar, alhamdulillah, ozodlik ham chiqib oldi. Inshaalloh duoda bo'linglar, beri только O'zbekistonni bayrog'ini yuqoriga ko'taramiz inshaalloh. Duoda bo'linglar, мужик lar. Assalomu alaykum, мужик lar. Sizlarga katta bir narsani ochaman. Bu katta narsa nima degani? Mani qiyin kunlarda har doim qanotimni ostiga kirganlardan manga дух bo'lib turgan, manga motivatsiya bo'lib turgan bir odam bor. U otam. Uni taniysizlar, man qo'yib yuborganman. Yana ham ko'rsataman otamga menga qanaqa motivatsiya borligini. Man o'tirgan joyimga, kirib borgan joylarga, yoqqa свидание ga bergan vaqtlari kabinetga telefon bilan gaplashgan paytim otam menga o'sha vaqtda "O'g'lim, o'zingni tut" degan vaqtlar mana otam bor, mani дух im otam. Aytib, воин bo'ladiki, bola otasiga qarab дух oladida. Man shu kishini ko'rsataman, sizlar bilan hozir gaplashib ko'rsataman, yuringlar.